Assalomu alaykum, aziz yurtdoshlar. Mana Qashqadaryo viloyati Qarshi shahridan tayyor priseplarimiz bor. Shularni bir обзор qilib o'tamiz. Priseplarimiz 15 tagacha borib qoldi. Shuni bir обзор qilib o'tamiz. Bir mostlik, ikki mostlik priseplarimiz tayyorlari ham bor. Prisep ishlab chiqarish manzilimiz Qashqadaryo viloyati Qarshi shahrida, Osiyo bozori yonida. Murojaat uchun telefonlarimiz mana: 99 577 46 46, 88 528 46 46 nomerlarga murojaat qilaverasizlar. Layklarni bosib, obuna bo'lib, prisep oluvchilarga jo'natib qo'yamiz. Yana bir narsani eslatib o'tmoqchimiz. 2025 yil 21 21 dekabrdan 30 dekabrgacha 1 million aksiya. Prisepni oldingi sotilayotgan narxidan 1 million aksiya. Undan tashqari yana Farkop yoki tentni bonus qilib beramiz. Bu 1 milliondan tashqari tentni ham, Farkopni bonus qilib beramiz. Aksiya muddati 30 dekabrgacha bo'ladi. Keyin aksiyamiz tugashi mumkin. Shuning uchun aksiyamizdan unumli foydalanib qolinglar. Layklarni bosib, obuna bo'lib, prisep oluvchilarga jo'natib qo'yamiz, o'rtoqlar. 3 metrlik prisepimiz, 2 mostlik prisepimiz 3 metrga 1,60 razmerda. Bu 2 metrga 1,30 razmerda. Mana bu Surxondaryoga ko'k yashil prisepimiz Surxondaryoga zakazga tayyorlangan, 1,60 ga 2,10 razmerda. Mana bu 2,40 ga 1,40 prisepimiz sotilgan. Mana bu yerda yana 2,30 ga 1,40 razmerda yana bitta tayyor prisepimiz bor. Mana bu yerda 2,5 ga 1,60 razmerda yana bitta prisepimiz. Bu yerda 2 metrga 1,30 yana bitta. Mana bu yerda 2,60 ga 1,40 razmerda. Mana u 2,5 ga 1,5 razmerda har xil bir mostlik, ikki mostlik tayyor priseplarimiz bor. Kimga prisep kerak bo'lsa, mana bu bayram oldi aksiyalarimizdan foydalanib qolishlaringiz mumkin. Ichkarida ham tayyorlash jarayonlari bor. Shularni ham tayyorlash jarayonlaridan bir ko'rsatib o'tamiz. Layklarni bosib, obuna bo'lib, prisep oluvchilarga jo'natib qo'yamiz, o'rtoqlar. Yana adresimizni eslatib o'tsak, Yerqo'rg'ondan kelishda mashina bozori yetmasi 8 etajli domni ro'parasida mana Avtoskrab servis. Kelaverasizlar. Mana ichkarida ham 3-4 ta prisep tayyorlanyapti. Layklarni bosib, obuna bo'lib, prisep oluvchilarga jo'natib qo'yamiz. Mana murojaat uchun telefonlarimiz 99 577 46 46. E'tiborlaringiz uchun rahmat.